Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, navbatdagi uyimiz Olmazor tumani, Norastepa mahallasida joylashgan. Uyimizda 4 6 sotix 6 xonadan iborat. Hozir kiruvishdan boshlab bitta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda kiruvish darvoza xonamiz joylashgan, bemalol 4 ta 5 ta mashina qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana shu darvoza xonamizdan o'ziga bu yerda lekin kuxna qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu lekin kuxnamizdan yoniga bitta tapchan qo'yib, yoz issiq kunlarida bemalol dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu darvoza xonamizdagi kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa, xolimizdan sanuzel joylashgan. Uyimizga kirib ketishimizdan ikkita cheti azgina yeri ham bor, bemalol bassen yoki zelenoy zona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi yoki mashina uchun yana ham ko'proq joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu odam bo'lsa qo'limizdan orqa tomoniga ham o'tib ketsa bo'ladi. Qo'limizdan orqa tomonini videoyimiz davomida ko'rsatib o'tamiz. Uyimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, shunaqa 2 qavatdan iborat 3 ta urvilli uy. Bu yerdan kirganda primoy oshxonaga ham kirsa bo'ladi. Bu odam bo'lsa asosiy eshigimizdan kiriladi. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda prixojnamiz joylashgan. Hamma xonalarimiz razdelni ko'rib turganingizda bitta koridor orqali kiriladi. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Televizorga kabel va rezetka ham qo'yib ketilgan. Elektrika ishlari bitgan. Bu yerdan boy aytayotganimdek, primoy hovlidan ham kirsa bo'ladi. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa, bitta katta zalimiz joylashgan. Uyimizda 80% bitgan, faqat malyar ish qolgan. Qavatlarimizdan orasiga bo'lsa plita qo'yilgan. Bu yerda bitta spaniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa birinchi qavat uchun общий санузелimiz joylashgan, mana shunaqa chiroyli qilib kafelam qilib qo'yilgan. Hozir 2-chi qavatdagi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. Bu uyimiz yangi qurilgan, sotish uchun qurilmagan, uy egalari o'zligi uchun qurishgan. 2-chi qavatda ham bitta koridorimiz joylashgan. Uyimizdan hamma xonalari 100% tepli pol qilingan, hattoki podvalimiz ham tepli pol qilib ketilgan. Bu yerda bitta spaniyamiz joylashgan yoki zal qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu xonamizdan o'zini balkoni ham bor. Kofiçi degan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Va bu yerda ham bitta spaniyamiz joylashgan. Bu xonamizdan ham o'zini balkoni bor. Bu yerda ham bitta spaniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa 2-chi qavat uchun общий санузелimiz joylashgan. Hozir podvalimizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda orqa hovliga ham o'tib ketsa bo'ladi. Bu yerda podvalimiz joylashgan, hattoki podvalimizni ham xonalari razdelni bitta koridor orqali kiriladi. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan, sport zal yoki kinoteatr qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu xonamizni yoki qanaqadir igravoy xona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan, xolodnoy komnata yoki kladovoy komnata qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Va bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa orqa hovlimiz joylashgan. Boya aytganimdek, oldi hovlimizdan ham orqa hovliga o'tib ketsa bo'ladi. Bu yo tomonni bo'lsa kotelniga mo'ljallangan joy qilib qo'yilgan. Hozir bu yerdan ham bitta chiqib ko'rsatib o'taman. Bu orqa hovlimiz havo aylanib turishi uchun va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Juda ham fayzli xonadon, bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman.
Buyoqda tashqaridan ham bitta ko'rinishi, uyimizdan tashqarisiga ham bitta mashina qo'ysanglar bo'ladi. Uyimizdan atrofida bo'lsa, maktab, bog'cha, supermarket, masjid, hamma sharoitlar bor. Mahallamiz ham juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uyimizdan tashqarisiga bo'lsa, mana shunaqa chiroyli qilib archalar ekib qo'yilgan, zelenaya zona ham qilib qo'yilgan. Uyimizning yonidagi uy ham sotilyapti, xuddi shunaqa hozirgi ko'rsatgan uyimiz bilan bir xil. Aka-uka, oshna-og'ayni yoki yonma-yon turmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.